العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى مدد سرب هداية درس مزة دوام الترامز. نكاح المتعة باطل وكذا المؤقت. نكاح متعة هكذا كان، قال نكاح المتعة باطل، نكاح متعة باطل، نكاح متعة وهو أن يقول لامرأة الجيت هذه كي أتمتع بك كذا مدة بكذا من المال، فلانشا مدة شنشا بلجا sen bilan foydalanib turaman deydi. Va shiyalarda bor bo'lgan nikoh muta, ular hozirgacha shu narsani halol deb shunaqa ish qilib kelyapti. Bir kuni haligi Adnan Arur bir shiyani ichida boplovdi, ko'rgan bo'lsangizlar. Bir shiyani o'sha aytdiki, sizlar dedi haligi Oysha onamizni zinoda ayblaysizlar deb. Oysha onamizni shu qanday payg'ambarimizni ayollari Oyshani zino deyishga, zinoda deyishga tillaring boradi desa, la ana la qulu bizalik, ana la arda bizalik deyapti boyak. Men unga rozi emasman, uni kimlardir aytadi, lekin biz unday demaymiz dedi. Bemalol xotirjam aytyapti haligi. Keyin senga bitta savol dedi, nima seni imomingni qizini dedi mutaga olsam bo'ladimi dedi. Shunday deguvdi haligi yonib ketib turib ketdi, sakrab o'rnidan. Ana la arda bizalik deb turib baqirib ketdi. Ana ko'ryapsanmi dedi, boya dedi Oysha onamizni zoniya desangiz bemalol o'tirib ana la qulu zalik deb xotirjam o'tirib aytayotgandi. O'zini imomini dedi qizini mut'aga so'rasa buni qara harakatini deyaptida. U kishi to'r qo'ygan ekanda keyin o'zi ham bilib qoldi haligi odam. Haqiqatdan ularda hozirgacha shu narsa davom etib kelyapti, mut'a degan narsa. Bu shar'an harom qilingan mut'a, avval halol bo'lgan shariatda, boshida bo'lgan, keyin u narsa mansub qilingan. Hatto ikki marta mansub qilingan deyiladi, bir ruxsat berib orada o'zi asli halol bo'lgan bir harom qilingan, keyin yana bir ruxsat berib yana keyin harom qilingan. Va qala malik huwa jaiz li'annahu kana mubahan. Imom Malik aytadilarki bu joiz, chunki mubohdi, demak uni nosihi to zohir bo'lguncha joizligi boqiy qoladi deydi. Lekin Imom Malikka bu nisbat noto'g'ri. Malikiy mazhabda bu narsa nikoh mut'a harom. Qulna thabata nasxu bi ijma'i sahaba. Biz aytamizki, nasx bo'lganligi sahobalar ijmosi bilan sobit bo'lgan. Ijmo deyiladi bu narsa. Ibn Abbos sahha ruju'uhu ila qawlihim. Ibn Abbosni ularning gapiga qaytganligi sahih bo'lgan. Demak, fataqarrara al-ijma'u. Ijmo bu yerda qaror topdi, ya'ni aniq bo'ldi. Mana bu hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar: "Ya yuhannas, inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa, wa inna Alloha qad harrama dhalika ila yawm al-qiyamah. Faman kana 'indahu minhunna shay'un falyukhalli sabilahu wa la ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Ala innaha haramun min yawmikum hadha ila yawm al-qiyamah. Wa man kana a'ta shay'an fala ya'khudhu." Wa ruju' Ibn Abbas rawahu at-Tirmidhi fi an-nikah bab tahrim an-nikah al-mut'ah. عن ابن عباس قال إنما كانت المتعة في أول الإسلام، كان الرجل يقدم البلدة ليس له بها معرفة فيتزوج المرأة بقدر ما يرى أنه يقيم، فتحفظ له متاعه وتصلح له شيئه، حتى إذا نزلت الآية إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، قال ابن عباس فكل فرج سوى هذين فهو حرام. ابن عباس قيد كان بنا رسدان أول رخصة بيربكين قيد كان. Xullas bu ijmoiy masala bo'lib qoladi keyin, nikohi mut'a haromligi. Va nikohul muaqqat botil, va muaqqat nikoh ham botil. Muaqqat nikoh degani vaqti belgilangan, vaqti falon vaqtgacha sen menga xotin bo'lib yurasan deydi. Misla an yatazawwaja imro'atan bi shahadati shahidayni, bir ayolga uylanadi ikkita guvohning guvohligida, ila ashrati ayyamin, 10 kungacha deydi. Zufar aytadiki bu sahih, lazim deydi. Ya'ni lazim degani nima degani, nikohi o'zi nimayu, lekin vaqti nima emas, lozim, ya'ni oxirigacha davom etib ketayotgan narsa bo'ladi. Sharti fosil deydi, ya'ni an-nikohu yubtilu shurut va shurutu tubtilul bay'a. Ibrohim Naxaiydan shunaqa bir qoida bor.
ya'ni shartlar bayda yo'q qilsa, nikoh bo'lsa shartlarni yo'q qiladi. Har qanaqangi shartda nikoh yo'q qoladi. Nikoh nikohligicha qolaveradi, sharti botil. Va nikohu jaiz va shartu botil bo'lib qolaveradi deydi. Huwa sahihun lazim li'anna nikaha la yabtulu bi shurutil fasida. Chunki nikoh fosil shartlar bilan botil bo'lmaydi. Ya'ni fosil shartlarni rioyasi umumiyat shart bo'lsa ham uni botil bo'lib qolaveradi. Bu nima? Sahih bo'lib qolaveradi, lozim bo'lib. Lozim degani ya'ni nafiz o'tuvchi ikki tomonga ham o'sha rioya qilish kerak bo'lgan o'lguncha o'sha er xotin bo'lib qolaveradi deydi. Walana annahu ata bi ma'nal mut'a. Bizi dalil vajihimiz bu nikoh muvaqqatda mut'a ma'nosini olib keldi hozir. Xuddi muvaqqat nikoh bilan mut'a bir xilga o'xshayapti hozir. Val ibratu fil uqudi lil ma'ani. Uqudlarda ibrat ma'no uchun, ya'ni ma'noda mut'ani ma'nosi topilgandan keyin xuddi hozir kunda butun ma'nolar ribo ma'nosini ustida aylanadi, turi har xilku. Faloncha savdo, pismoncha savdo deydi. Aylantirib qarasangiz, o'sha riboni nimasi kerak? Hatto sug'urtalar ham hammasi shu riboni nimasini ma'nosini ustida aylanadi. Wala farqa baynama idza talat muddatu ta'khid aw qasurat. Vaqt belgilash muddati uzun bo'lsin, qisqa bo'lsin, buni farqi yo'q deyaptilar. Chunki vaqt belgilash huval muayyin li jihatil mut'a. Mut'ani jihatini tayin qilib beruvchi shu vaqt qo'yish bo'ladi. Vaqt qo'ydimi bo'ldi, demak mut'a bo'ldi degani. Ko'p vaqt qo'ysa ham. Faqat vujid bu topildi. Lekin Abu Hanifa rahimahullohdan adashmasam, Abu Hanifa rahimahullohdan bitta naql bordi. Agarda uni misliga odam yasha bormaydigan vaqt qo'ysa bu muhabbat bo'ladi. Ya'ni masalan seni 200 yilga nikohlab oldim desa, 200 yildan keyin er xotin bo'lmaymiz. 200 yilgacha men xotinim bo'lib turasan desa, odatda u vaqtga odam yashamaydimi? Demak, bu degani muhabbat xotinimsan degani bo'ladi. Muhabbat xotinimsan. O'sha uni misligacha odam yashamaydigan bo'lsa, muhabbat nikohning shartlaridan biri muhabbat bo'lish kerak-da. Muvaqqat bo'lib qolsa mut'ani ma'nosi bo'lib qoladi. Xo'p. Yo'q, zufardagida nikoh nikoh bo'lib ketadi deyapti-da. Ya'ni bayda bay buziladi, nikoh davom etaveradi deganimi? Bay hozir riboda buzilmayapti-da, shu shartni olib qo'ysa davom etib ketadi. Baydami? Yo'q, bay shartlar buzyapti-da bayda. Buziladi. Buziladi. Yo, shartni turiga qarab buziladi. Agar muqtadal aqdan chiqqan bo'lmasa, mutaqidaynidan biriga nima bo'lmasa, masalan shart nima qilinadi? Shartlarda nimasi bor? Ba'zi shartlar bor buzadi bayda. Masalan, manaqa shart bo'lsa, men misol uchun bitta shartni aytay sizga. Masalan, men bitta xurdi sotayapman, yonida bitta qulam bor. Meni shartim, men shu xurdi olish uchun maqulda ham qo'shib sotaman deyman. Sharti shu. O'shanday qilib sotsa, bu shart bilan bo'lgan narsa botil bo'ladi. Ya'ni ba'zi shartlar bayti buzadi. Ba'zi shartlar kullu shart emas, ya'ni ba'zi shartlar buzadi. Ba'zi shartlar masalan mutaqidaynidan biriga foydasi bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Jobirdan tuya sotib oldilar. Ishtiron nabiy sollallohu alayhi vasallam min Jobirin naqatan fasharata zahrahu ila al-Madina. To Madinagacha uni minib ketish shart qildilar. O'shanday o'sha uni nimasi bor. Xullas, hozir aytgan misolimizda hur bilan qulni bittada qo'shib sotsa o'sha botil bo'ldi. Sharti shuni ham qo'shib olasan desa yoki bo'lmasa ba'zi narsalar bor, sharti botil bo'ladi. Bay durus sharti botil bo'ladi. Umuman mutaqidaynga aloqasi yo'q bo'lgan, muqtadal aqddan chiqmagan. Masalan, men sizga mana bu narsani sotaman, sharti shuki hech kimga sotmaysiz. Sotmaysiz, faqat minib yurasiz debman. Bo'pti desangiz, o'sha sharti botil bo'ladi. Shunday. Va man tazawwaja imro'atayn fi uqdatin wahida. Kim ikkita ayolga bitta aqdda uylansa, va ihdahuma la yahillu lahu nikahuha. Ularda bittasi nikohi unga halol bo'lmaydigan bo'lsa, nikoh harom muharramatlardan bo'lsa, radoatdan singlisi bo'lsa yoki masalan iddada turgan ayol bo'lsa, sahha nikahu allati yahillu nikahuha. Nikohi halol bo'ladigan ayolning nikohi sahih bo'ladi, ikkinchisi nikohi botil bo'ladi. Chunki mubtil ularda bittasida. Bitta nikohda olsa ham bittasiniki bo'lib, bittasiniki bo'lmadi.
bu bi xilofi ma iza jama'a bayna hurrin va abdin fil bay'i. Mana hozir aytganimiz bayda ajratyapti. Ya'ni hur bilan qulni ikkosini bitta nimada jamlasa, li'annahu yabtulu bi shurutil fasida. Chunki bay fosid shartlar bilan botil bo'ladi. Ya'ni fosid shartlar bilan bay botil bo'ladi. Ya'ni kullu shart emas, ya'ni fosid shart bo'lsa bay botil bo'ladi va qabulul aqdi fil hurri shartun fihi. Hurni bayda hozir hurda aqdni qabul qilishlik unda shart bo'lib qoldi. Ya'ni qabulul aqdi fil hur, hurda aqdni qabul qilishlik unda shart bo'lib qoldi. Ya'ni hurni olish uchun sharti nima? Nima chur nimani qulni olish uchun, qulni bayda sotib olish joizku. Qulni olish uchun sharti hurni ham olishingiz kerak. Bu hur mahalli bay emas bu. Mahalli bay emas bo'lgan narsani olishni shart qilyapti mana uni olish uchun. Ya'ni ruxsat bu, masalan hur qulni sotib olishingiz ruxsat. O'sha ruxsat narsani olish uchun ruxsat emas narsani shart qo'yilyaptiki, mana uni ham qo'shib olasan deb. O'shanday bo'lsa, xo'p deyilsa, bay botil bo'ladi. Summa jami'ul musamma lillati yahillu nikohuha. Keyin hozir buni farqlagandan keyin aytayaptiki, ikkita xotinni bitta nikohda nikohlab olyapti. Xo'p, nimasi? Hozir bittasi harom. Halol bo'lganida nikoh sahih bo'ldimi? Keyin musammoni hammasi, o'sha mahr belgilangan mahrni hammasi nikohi halol bo'ladigan ayolga bo'ladi Abu Hanifada. Sohibayinda bo'lsa yuqsamu ala mahri mislayhima. Mahri mislga taqsimlanadi. Ikkosini mahri mislga qaralinadi. Buniki qancha, buniki qancha? O'shanga qara taqsimlanadi. Ya'ni proporsiya qilinadi. Mahri misliga qarab turib proporsiya qilinadi. O'shanga qancha to'g'ri kelsa shuncha. Ya'ni nima degani bu mahri misl? Masalan, bitta ayolning mahri misli 2000. Ya'ni shu kabi ayollar 2000 bo'ladi. Uni opalari, ammalari masalan 2000 ga nikohlangan. Buniki 1000. Buniki 1000 bo'ladi, buniki 2000. Demak, musammomiz hozir bu yerda 30000 ga nima qilgan? O'sha musammoni bu mahr mislga qarab taqsimlaymiz. Demak, buni musammoni 20000 ga bunga, 10000 ga bunga bo'ladi-da, 3dan 2si bunga, 3dan 1i buniki bo'ladi. Bu proporsiya qilish shu. Ya'ni haqlarda shuni ustiga sochib bo'lib olinadi. Xo'p. Ha? Ha. To'g'ri, senga muncha degan bo'lsa to'g'ri. Bu hozir musammo bittada, shuncha mahrga ikkoying nikohlab olyapman deydi-da. O'shanday bo'lsa, o'sha jami'ul musamma lillati yahillu. Hammasi o'zi aslida mantiqan o'ylasa, ikkosiga bitta musamma aytgandan keyin ikkovi bo'lib olish kerak-ku. Bittasi nikohi bo'lmagandan keyin bo'ldi, mana uni nikoh bo'lmay, yarimi uniki edi deb, haligi nikohi bo'lganga yarimini bersa, mantiq shu o'zim deb o'ylasak, hozir odamlar uni qilsangiz shunday deb o'ylaydi agar. Hozir undaycha qilib nikohlamaydi ham deng. Agar mabodo bo'lsa ham pulni hisoblasda shunday qilib hisoblaydi odamlar. Lekin hozir aytayaptiki, hammasi bunga beriladi va sohibayinda bo'lsa o'sha mahr misliga qarab turib proporsiya qilib taqsimlanadi deydi. Vahiya mas'alatul asl, asl kitobining masalasi bu. Ya'ni mas'alatul asl degani o'sha mabsud kitobidagi yana masala bu. Va man idda'at alayhi imro'atun annahu tazawwajaha. Kimgaki bir ayol da'vo qilyaptiki, u menga uylanib olgan edi deb va hujjat olib keldi. Bayina olib keldi, ikkita odam guvoh o'tiribdi. Mana shu odam mana shu ayolga uylanuvdi, biz ko'rganmiz deb. Faja'alaha al-qodi imratahu. Qozi uni xotini qilib qo'ydi o'sha yerda. Bo'ldi, seni xotining ekan bu deb. Va unga o'zi aslida u odam uylanmagan. Bu odam o'zi biladi, uylanmagan. Tuhmat bo'lyapti endi bu yerda. Lekin qozi nima dedi? Bu seni xotining dedi. O'shanday bo'lgandan keyin wasi'aha al-muqamu ma'ahu. U ayolga o'sha erkak bilan turish mumkin bo'ladi va antada'ahu yujami'uha va u bilan jimo qilishga ruxsat berishi bu ya'ni imkon berishligi mumkin bo'ladi berishi ayolni qozini o'zi hukmi go'yoki nikohlab qo'ygandek bo'ladi-da bu ayolni qozini hukmi uni nikohlagandek qoladi bu Abu Hanifada shunday va huwa qawlu Abi Yusufni avvaldagi so'zi shu boshqa so'zida va huwa qawlu Muhammad rahimahulloh la yasahu an yata'aha u erkak uni vati qilishi mumkin emas degan o'ziku bilib o'tiribdi haromligini nikohlamagan masalan endi qozi aytdi desa qozini aytgani
haromni halol qilib beraveradimi? Mana shu masala bu boshqa masalalarda ham keladi, bu ixtilofli masala. Abu Hanifada mana shunday holatlarda ruxsat deydi, qozining hukmi deydi, o'sha narsani nima ruxsat qilib beradi, xuddi nikohlab qo'ygandek bo'ladida u, nikohlagandek. Va huwa qawlu shafi'i, shofiyni gapi mumkin emas bu degani, chunki qozi axtal hujja, hozir hujjatda xato qilyapti. Qozi o'zi qilayotgan ishi hujjatlarga qarab hukm chiqaradida qozi, hujjat soxta, buni odam biladi, qozi bilmaydi. Qozi ma'zur endi Alloh taolodida, idi shuhudu kazabatun, chunki guvohlar yolg'onchi, uni bu odam biladi. Fasara kama idza zahara annahum abidun aw kuffar, bu xuddiki o'sha guvohlar qul yoki kofirligi zohir bo'lib qolsa, qozini qilgan hukmi nima qiladi? Mabuni ala fasid, fasid, fasidni ustiga qurilgan narsa fasid, fasidligi aniq bo'lgandan keyin hukm botil bo'ladi, qozini chiqargan hukmi botil bo'ladi, chunki qozini hukmi bayinotni ustida turadi, bayinot yo'q bo'lgandan keyin hukm buzilib ketdi bo'ladi. Xo'p, vali abi hanifata anna shuhuda sadaqatun indahu, abu hanifaning vajhi guvohlar qozini oldida sadaqa, ya'ni rost ularni gapi. Va huval hujja, u hujjatu li ta'azzuril wuqufi ala haqiqati sidiq, sidiqni haqiqatini bilish uzrli bo'lganligi uchun. Bi xilofil kufri va riq, kufr va qullikni xilofi bilan, chunki ularni bilish mutayassir, bilsa bo'ladi, ya'ni zohir narsa, uni kofirligini yoki qulligini bilsa bo'ladi, ammo uni yolg'onchi yoki rostgo'yligini bilish qiyin. Va idza ubtuniya al-qada'u ala al-hujja, agar qazo hujjat ustiga qurilgan bo'lsa va uni botinan uni tanfizi ijro qilish mumkin bo'layotgan bo'lsa, bi taqdimi nikohi, nikohni taqdim qilish bilan, nafaza qat'an lil munaza, bu o'tadi nikohi munozaaga chek qo'yish uchun. Qat'an lil munaza degani o'sha bilan mojaro janjal bitadi, bo'ldi, gapni ko'paytirma, qozi aytdi-ku deydi. Qozi aytdi-ku degani bo'ldi, eshikni yopadi, o'sha mojaro janjalni eshigini yopadi. Bi xilofil amlakil mursala, mursal mulklarni xilof bilan, li anna fil asbabi tazahuman, chunki sabablarda boshqa tazahuman bor, fala imkana, vallohu alam, bunda mumkin emas. Ya'ni mutlaqa amlakul mursala mutlaqa degani ay mutlaqa an isbati sababil mulk, mulk sababini isbotlashdan mutlaq. Bi ayn idda'a milkan mutlaqan fil jariya aw at-ta'am min ghayri ta'yinin bi shira'in aw irsin, ya'ni bir joriyada yoki taomda bu odam mutlaq mulkni da'vo qilyapti, bu meniki bu deyapti, bu meniki deyapti, bunda hech qanaqangi sotib oldim yo merosdan kelgan menga degan jihatlarni aytib bermayapti. Meniki deganligi yo unga merosga kelgan yo hiba qilgandir kimdir yoki bo'lmasa uni sotib olgandir. Haythu la yanfuzul qada'u illa zohiron bil ittifoq, unda qazo o'shanda bil ittifoq zohiron o'tadi, botinan emas. Ya'ni u meniki deb olsa, uni o'ziniki emas narsani olgandan keyin unga yaqinlik qilishi mumkin bo'lmaydi uni. Hatta la yahillu lil maqdi lahu wat'uha, maqdiyin lahu, uni foydasiga hukm chiqarib berilgan odam uni yaqinlik qilishi mumkin emas, chunki mulkni sabablari har xil bo'ladi, mulkni sabablari har xil. Val qozi la yamliku tahdida sababin duna g'ayrihi illa bi bayyina, qozi o'sha sabablardan birini qo'yib ikkinchisini aniqlab berishlikka qodir bo'lmaydi, illo hujjat bilan bo'ladi. Valam tujjat, bayyina topilmadi. Shuning uchun ham masalan amlakul mursala farq qilyapti, ammo nikohda bo'lsa bu sabab bitta, bu nikohu, meni nikohlab oluv dedi qozi, o'sha bayonotlarga qarab turib bo'ldi nikohlab olgan ekan, sen buni eri ekansan, bor birga yasha ikkoving, deyuborsa bu odam o'shani xotin o'rnida ko'rib ketsa bo'laveradi, deyapti abu hanifani nimasi bu. Lekin bu narsa hadisdagi kelgan narsada, hech qachon qozini hukmi haromni halol qilib bermaydi. Qozi ollohni oldida ma'zur, chunki bayonotlarga qarab hukm chiqaradi, lekin haligi odamni o'zi yolg'onchiku u. Mana hadisda kelgan la'alla ahadukum an yakuna alhana fi hujjatihi, bittalaring hujjatida juda ustaroq bo'lishi mumkin. Men innama ana ahkum bi zohir, zohirga qarab hukm chiqaraman, kimgaki agar gapiga ishonib zohirga qarab hukm chiqarib bersam, uni o'zi bilib turgan bo'lsa uni olmasin, bilsinki u do'zaxdan bir parcha ajratib bergan bo'laman. Shunday, o'sha bu nikoh ham xuddi shunday masala bu ham, balki undan ko'ra aksar, undan ko'ra kattaroq bo'lgan masala. Lekin Alloh alam, bu narsa o'sha ijtihod masala va ixtilofli masala,
shunga o'xshagan narsalarda ham kelaveradi. Abu Hanifa rahimahullohni nimasi shu roylari, fikrlari, borgan gaplari shuki, agar qozi hukm chiqarib bersa u bilan nima qilsa yashasa bo'ladi deydi. Allohu alam. Sohibayinda bo'lmaydi deyapti lekin. Va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.